Iyun oyida 900 mingdan qo'ygan dachamni qaranglar. Basseyni, stol stuli, лежак lari, arg'imchoq, tapchan, uchta спальный. Bu dachani qarang, sharoitini, yaxshiligini. Sizlar uchun iyul oyiga zo'r narx bilan gaplashib qo'ydim. Faqat bu dachamizga oila va ayol ulfatlar qo'yiladi. Ulfatlar umuman qo'yilmaydi, ayol ulfatlar. Qo'yilmaydi, yo'q. Narxini Faqat qancha oilaviy yozsiz? 1 200 000 dan iyul oyiga. 1 million 200 mingdan iyul Iyul oyini oyiga. oxirigacha, jumadan yakshanba kunlariga договорный, to'g'rimi? To'g'ri. Bo'ldi, qaranglar. Bu yerda столный tennis bor. Летний кухня ham shunaqangi приятный, top toza, fayzli. Stol stol, yana bitta tapchan, kolonka bor, PlayStation bor. Dacha haqiqatan ham juda yaxshi, fayzli, mazza qilib dam olish uchun sharoitlar mana PlayStation, zona yumshoq mebel. Bu yerda mana ko'rishimiz двух спальный, ikkinchi ham hozir ko'ramiz. Ikkinchi qavatimizni qaranglar. Keng katta xoll, mazza qilib dam olasizlar. Oynadan полный Chorvoq tog'lari ko'rinib turadi. Bu yerda mana спальный larimiz bor, yaxshi, приятный konditsionerlar bor. 1 million 200 mingdan, lekin zo'r narxga gaplashib qo'ydim. Egalaridan nomerini qoldiraman, bemalol telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi.